Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Demak, bugungi darsimiz testlar, kvizlar, kartalar, flesh kartalar, ya'ni aynan o'quv bo'limida ishlatiladigan instrumentlarni tayyorlashni ko'rib chiqamiz. Testlar, savollar, shunga o'xshagan narsalar. Xo'sh, vaqtdan yutqazmaslik uchun men maksimal harakat qilyapman, oldingi manbalardan foydalanishga. O'shaning uchun aybga buyurmaysizlar, bu yerdan ham bemalol foydalanishimiz mumkin. Xo'sh, sen menga yuqoridagi mavzu bo'yicha testlar tuzib bera olasanmi? Olasanmi? Sof o'zbek tilida. Demak, biz savolimizni berdik. Endi savolga yana qo'shimcha kiritishimiz kerak bo'ladi. Nechta tuzib bersin? Qanday tartibda tuzib bersin? Kelinglar, mana shu ikkalasini ko'rib chiqamiz. Knopkani ichiga kiramiz. Bizda variantlar bor. Ya'ni savollar soni ozroq bo'lsinmi yoki standart bo'lsinmi yokida ko'proq bo'lsinmi? Bizga ko'proq bo'lgani yaxshi. Endi qiyinchilik darajasi oddiy bo'lsinmi, o'rta bo'lsinmi yokida qiyin bo'lsinmi? Endi hammasini bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Xo'sh, bizga o'zbek tilida bo'lsin 25 ta test olamiz. Ya'ni xohlagancha, misol uchun, Gemini bilan gaplashib, ya'ni aniqlik kiritishlari mumkin. IT akademiya uchun test tuzyapman va sen sendek savollar uchun prompt yozib ber. Xo'sh, boshladik. Qanaqa tartibda tuzib berishini ham yozib beryapti. Boshladik. Hammasidan bitta-bitta tanlaymiz. Ya'ni, xo'p, bu tursin. Buni ham tashlaymiz va buni ham tepaga qilib olamiz. Ozroq bo'pti. Eng qiyiniga tashlayveramiz. Qiyiniga. Bu chat orqali ham davom etishi mumkin. Ha, davom etishi mumkin. Demak, standart qiyinroq. Savolni tashlaymiz. Xo'sh, bu ham qiyin, bu ham qiyin. Manimcha 3 ta 3 ta savol bersak yetadi deb o'ylayapman. Endi bizga nima qiziq desa, bizga flesh kartalar, kvizlar qiziq. Nastroyka kartochka. Xo'p, tushunishinglar uchun o'zbek tiliga o'girib olaman. Kartalaringizni sozlang. Kartalar soni nechta bo'lsin? Misol uchun ozroq bo'lsin. Qiyin. Bunga ham 3 ta savol beramiz. Ya'ni kartalar qanday bo'lishi bo'yicha. Bizga kartalar ko'p bo'lishi kerak emas. Kartalar sof o'zbek tilida bo'lishi standart, сложный. Qiziq. Xo'sh, bu yoqdan testlarimiz tayyor bo'lguncha bu ham qiyin, bu ham qiyin deb beramiz. Xo'p, tayyor bo'lyapti testlarimiz. Mana kvizimiz tayyor. Kelinglar, sinab ko'ramiz. Agent quiz. Demak, ingliz tilida tayyorladi. Promptimiz yetarli bo'lmabdi. 25 ta. In the context of generative AI which attribute primarily distinguishes agentic AI tools from non-agentic chatbot. Xo'p, to'g'risini bilsak, belgilab ketaveramiz. Demak, xato bo'ldi, to'g'riladik. Keyingisiga o'tib ketsak bo'ladi. Demak, qaytamiz. Bizga o'zbek tilida tayyorlab berish kerak edi.
va bu flash karta ham tayyorlab beryapti. Flash karta 25 tadan iborat. Bu ham o'zbek tilida emas. Flash karta bilasizlar, oldi-orqa tomon bo'ladi. Orqa tomon savolni o'qiysiz, keyin to'g'ri javob aytgandan keyin tagida javobini bilib olasiz. Savol to'g'ri javob aytasiz, mana javobi orqasida bo'ladi. Keyingisi savol orqa tomonda, ya'ni oldida savoli, orqada javobi formatida bo'ladi. Xo'sh, biz qaytamiz. Qani, bir boshdan boshlaymiz. Flashkart 25 ta. Mhm. Savollar, demak, ingliz tilida. Savollar ingliz tilida. Biz hozir bu yuzlarni ko'rib chiqishimiz kerak birinchi. Mhm. Demak, barchasini ingliz tilida tayyorlab beribdi. Mhm. Demak, barchasini ingliz tilida tayyorlab beribdi. Kelinglar biz o'zbek tilida tayyorlab berishini aytamiz. Qayta-qayta beraveramiz. Kartochkani ham beramiz. Xo'p, endi buni yuklash variantlarini ko'rib chiqsak, yuklash bu yerda CSV formatda Markdown, Anki formatlari bor ekan. Shulardan birontasini tanlashimiz mumkin. Scratch, demak, flashcard up, export file txt formatida mana shunaqa formatda tayyorlab berdi. Davom etamiz. Xo'sh, посмотреть. Davom etamiz. Qani, yangi testlarimiz tayyor bo'libdimi? Bu ham ingliz tilida. Bu ham ingliz tilida. 63 tadan iborat. O'zi o'zbek tilida tayyorlab beradimi? Desa, tayyorlab beradi. Faqat maksimal promptni to'g'ri berish kerak. Xo'sh, endi savollarni biz bu yoqdan ham tayyorlatishimiz mumkin. E'tibor beringlar. Savol matni, yay, mana ABC variantlar, test tuzib berishi, savol matni yana davom etyapti 25 ta, hozir 11 ga keldi. Xo'p, buni hozir jadval ko'rinishiga olsak bo'ladi. 17 ga keldi. Eksport, kopiya. Mana buni bemalol o'zbek tilida tayyorlatsak bo'ladi. Kelinglar biz ungacha o'zbek tilida tayyorlangan testlarni ko'rib chiqamiz.
Xo'sh, bu yerda faqat video. Demak, mana bu joyda 25 ta test tayyorlab berdi. Xo'sh, sizlar buni alohida qilib bemalol mana bu joyga eksport qilasizlar. Eksport qilib bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Xo'sh, shundan tashqari mana bu formatda olsanglar ham bo'ladi. Mana bu formatda bemalol testlarni olib ishlatsanglar bo'ladi va buni, ishlatish uchun javoblari ham bor. Demak, testlar bor, kartochkalar bor. Buni tilni tanlab, misol uchun to'g'ri keladigan formatda bemalol, o'quv bo'limida ishlatsa bo'ladi. Hozircha shu yerda darsimizni tugatamiz. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat.